Poseidon qaytish arafati bilan bizlarga beriladigan bepul emotsiyalar, ularni esa hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Undan oldin esa mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Birinchi mana bu epik emotsiyamizni biz to'shni besplatno olamiz va keyingi sizni ham xuddi mana shunaqa. Va bizni mifiga emotsiyalarimizdan yana bittasi bu albatta Poseidon X kostyumi qaytib kelgandan keyin mana shu mifiga emotsiyalarimizni ham besplatno qo'lga kirishimiz mumkin. Bular esa yangi real pasimizni Mifiga emotsiyalari. Videomiz yoqgan bo'lsa, do'stlarimizga ulashib qo'yishingiz esingizdan chiqmasin.